Diqqat, aholiga tezkor xabar. O'zgidromet 7, 8, 9 va 10 may uchun O'zbekistonda kutilayotgan ob-havo prognozlarini e'lon qildi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liqroq xabardor bo'lishni istasangiz, oxirigacha ko'rib, like va podpiska tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling. Bunga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo asosan ochiq va issiq bo'ladi. 10 may kuni ayrim joylarda yomg'ir ehtimoli bor. Harorat kechasi 18-22 daraja iliq, kunduzi 30-35 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo ochiq va juda issiq bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 20-24 daraja iliq, kunduzi 34-38 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo 7, 8, 9 may kunlari issiq va quruq, 10 may kuni qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat kechasi 18-22 daraja iliq, kunduzi 30-34 daraja iliq. 10 mayda biroz pasayadi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo juda issiq va quruq bo'ladi. Harorat kechasi 22-25 daraja iliq, kunduzi 35-39 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgaruvchan, 10 may kuni ayrim joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin. Harorat kechasi 18-22 daraja iliq, kunduzi 30-34 daraja iliq bo'ladi. Do'stlar, shu va shunga o'xshash yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.